Barchaga salom. Sizlar bilan Dangasa blogger. Yutuqlar va omadsizliklar, g'alaba va mag'lubiyat, quvonch va alam har qanday sport turi muxlislari tomonidan kuzatiladi. Har bir o'yin yoki musobaqada nafaqat sportchilar balki muxlislar ham unutilmas his-tuyg'ular olishadi. Albatta, futbolni stadion tribunasidan kuzatgan yaxshiroq. Lekin kanalga obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'ysangiz, sizlar bizning eng qiziqarli videolarimizni birinchilardan bo'lib tomosha qilasiz. Tayyor bo'lsangiz, qani ketdik. Ko'plab sport turlarida aniqlik muhim rol o'ynaydi. Lekin mana bu holatda emas. Beysbolchi to'pni omadsiz qaytargach, to'p uchib kelib, kamera obyektivini sindirib yubordi. Ba'zan maydonda darvozasini qahramonlarcha qaytarish jarayoni kuzatiladi. Xuddi ushbu holatdagidek. Sportchilar marraga kirmasdan xursand bo'lmasligi kerak. Chunki sportda vaziyat soniyalar ichida o'zgarishi mumkin. Bunday vaziyatda kim oxirida kulsa, o'sha yurakdan kuladi. Bu yerda sportchi qiz shunaqangi aylanishni amalga oshirdiki, natijada qo'llar ustunni ushlab tura olmadi. Yiqilish paytida uning murabbiyi bor mahorati bilan qizni ushlab olib, havoga salto oshgancha qizning yiqilishini yumshatishga harakat qildi. O'sha vaqtda bu qiz hayoti ishonchli qo'llarda ekanligiga his qildi. Mana bunday chiroyli suzishni amalga oshirish uchun tezkor reaksiya bilan muvozanatni juda yaxshi saqlash talab etiladi. Bu yigit o'zining gimnastik qobiliyati borligini buqotib yubormagunicha bilmas edi. Ba'zan kulgili baxtsiz hodisalar ham ro'y beradi. Bu qizlar to'qnashib ketgach, kim to'pni qabul qilib olishini tushunmay qolishdi. Lekin to'p ulardan birini boshiga tushib, jamoaga ochko olib keldi. Cheerleading bu alohida sport turi, ammo biz bu qizlarni shunchaki qo'llab-quvvatlovchi sifatida ko'rishga odatlanganmiz. Odatda bunday go'zallar beysbol va boshqa jamoaviy musobaqalarda ishlashadi, lekin bu ularning o'zaro musobaqasi yo'q degani emas. Ushbu futbolchi to'pni boladan olmoqchi edi, lekin bolakay to'pni yerga otib yubordi. Menimcha bu jamoa bolaga yoqmasa kerak. Shuning uchun u to'pni otib yubordi. Agar professional sportchilardan qandaydir havaskor osonlik bilan o'tib ketsa, ular o'zlarini qanday tasavvur qilar ekan? Xuddi mana bu holatdagidek. Bu yerda darvozabon o'ziga kelayotgan to'pni ushlash uchun engashdi, lekin to'p maydondagi kichik bir chuqurlik tufayli uning yelkasidan o'tib ketdi. Bu yerda raqib jamoa tennischilari qanday gol bo'lganini tushunmay qoldi. Buni faqat sekinlashtirilgan kadrlar ko'rish mumkin. Bu tennischi juda g'ayrioddiy suvda to'kka zarba berdi. Reji Kostovich, amerikalik sportchi, u yengil vazn bo'yicha aralash yakka kurashda qatnashadi. Muxlislari uni nafaqat sportdagi yutuqlari uchun, balki go'zal ko'rinishi uchun ham qadrlaydi. Lekin o'tgan yilning yanvar oyida u doping qabul qilgani uchun 8 oyga sportdan chetlashtirilgan. Bugunga mana shu do'stlar. Agar videoyimiz yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Sizlar bilan Dangasa blogger. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha deb qolaman. Salomat bo'ling.